Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. Bugun e'tiboringizga nordon, anorning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Ma'lumki, qandli diabetga chalingan kishilar tez-tez chanqaydi. Bunda nordon anor mevasining sharbati chanqoqni qondirishda beqiyosdir. Uning mevasi nordon shirin bo'lsa-da, qandli diabetda foyda qiladi. Kishi holatiga qarab anor sharbatini 50 ml'dan to 100 ml'gacha kuniga 3 mahal qabul qilishi mumkin. Bu meva sharbatini me'yorda ichish talab etiladi. Ortiqchasi boshni aylantirishi mumkin. Shuningdek, nordon anor organizmni tozalaydi. Anorning eng nodir qudrati uning tozalovchi xususiyatiga egaligidir. Anor organizmga tushgan mahal har qanday infeksiyani haydab chiqaradi. Tibbiyot olamining sultoni Abu Ali ibn Sino anor xususiyatlari to'g'risida shunday deydi. Nordon anor va xususan uning sharbati safroni bosadi. Anorning urug'i asal bilan birga tish va quloq og'rig'iga foyda qiladi. Shuningdek, bu malhamni burun ichiga surtib, undagi jarohat va yallig'lanishdan xalos bo'lish mumkin. Anor urug'ini yanchib asal bilan qo'shib, og'iz yarasiga surtish ham foydali. Nordon chuchuk anor me'da yallig'lanishiga foyda qiladi. Istimalagan kishi ovqatlanishdan keyin anor sharbati ichishi kerak. Nordon anor shirin anorga qaraganda peshobni ko'proq yurishtiradi. Umuman ikkilasi ham peshob uchun foydalidir. Nordon anor sharbatini ichib yurish buyrak kasalliklaridan forig' etadi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.